Bismillahirrahmanirrahim. Assalomu alaykum bozor va biznes kanalining qadrli obunachilari. Bugungi videomizda konteyner profillardan tom yopish haqida bo'ladi. Mana bunisini hozir yopishayotgan hurmatli obunachilar, mana bunisi esa 5 oy oldin topshirilgan obyekt ekan. Shuni narxini yoritib bergani biz Toshkent viloyati O'rta Saroyga kelganmiz. Hozir ustakamiz o'zi chiroyli qilib tushuntirib beradi. Masalan, qanchaga bitayapti, kvadrat qanchadan, shularning narxini yoritib beradi. Qani biz bo'lmasa boshladik, ustakamiz o'zi chiroyli qilib tushuntirib beradi. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? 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 Yaxshimi? Ha, rahmat, Xudoga shukr. Ustaka, birinchi mana bu obyektni nima yoritib beraylik. 5 oy bo'pti bunga adashmasam. Ha, buni qilganimizga 5 oy bo'ldi. 5 oy bo'ldi. Shu, ya'ni yomg'ir, qorda ham sinovdan o'tgan narsa. Dohoza, bu yerda shamol kuchlaygan, shamollardan sinovdan o'tdi. Sinovdan o'tgan. Endi bunisi ma'qul kelib qolgancha, buni ham yasatyapti bu tomoniga. Dohoza kengaytiryapti. Ma'qul kelib qolgancha ham balandroq qilib yasatyapti. Yo'q, qoya, mana ko'rib turibsizlar, juda ham chiroyli chiqyapti ekan. Xo'sh, ustaga bu yerda uje ishga tushibdi, adashmasam. Ha, dohoza. Ha, shipaklar ishlab chiqaryapti. Tayyor qildik, mana dohoza ish. Aha. Ishdan boshlash bo'ldi. Tushunarli. Xo'sh, birinchi mana shu obyektimizga keladigan bo'lsak, bu obyektimiz konteynerda qanaqangi nima deb profildan qilingan? Biz aka aslanda konteynerda listidan profil ugonni qilib ishlab chiqarib, shunaqa zdaniyalarni ustini yopib, katta-katta navislar qurib beryapmiz aka. Aha. Xo'sh, masalan, uzunligi nechigacha mana shu navisimiz? Aka, buni uzunligi 40 metr, eniga 21 metrlik. 21 metr. Aha. Nechi kvadrat chiqadi o'shunda? 850 kvadrat. 850 kvadrat. Bu yerda masalan kelganlarda adashmasam pusto yer ekan. Ha, kelganda pusto yer. Ko'rib turibman, mana bu nima deydi? Chekkada ustunlari yo'q, xorlarni noldan ko'tarib bergansizlar ekan, ha? Shpirnamizdan qolqamizda profinasini. Ha, profinasini ham o'zimiz xotirib berish xizmatlari bo'lgan. Ha, tushunarli. Bir yupur ko'rsatavering bo'lsa. Xo'sh, ustaka, buni masalan 5 oy oldin narx boshqacharoq edi, adashmasam. Ha, narxlari arzon bo'lgan, endi hozir nisbatan qimmatroq, materiallar ko'tarilib ketdi, konstruksiya materiallari. Ha, tushunarli. Masalan 5 oy oldin o'sha kvadrat 55 ming edi-da, hozir 130 mingga chiqdi bir kvadrat konteynerlis. Ha, shunaqa, shunaqa bo'ldi. Xo'sh, qancha mablag' ketdi endi bega? Aka, bu yerda kvadratini 200 ming so'mdan shu paytda dagovor qilib qilganmiz. 170 millionga dagovor bo'lgan bu. 170 ming so'mga? 170 millionga. 170 millionga dagovor qilib qilganmiz aka. 850 kvadrat 170 millionga tayyor bo'lyapti. Kvadrat 200 ming so'mdan to'g'ri kelyapti. 200 ming so'mdan tushunarli. Bu profinasini o'zlaringdan bo'lganmi yoki xazina olib berganmi? Yo'q, xazina olib beradi, qotirib berish xizmati bizdan. Ha, o'zlaring qotirib bergansizlar. Chiroyli qilib tarno-panolarni qo'yib, tushunarli. Xudo xolasa bu narsa ancha xizmat qiladi, o'zingiz aytyapsiz, shamol, qor, bo'ronni ham ko'rdi deyapsiz, xudo xolasa. Ha, xudo xolasa mana yaxshi bo'ldi, xazinada o'zi ham mash etdi. Aha. Bular narxiga yo'q, xursand. Xursand, ha, xudo xolasa. Xursand, yana dalshi uje kattaroq qilib yasatyapsiz. Ha, xudo xolasa, aka bu yoqlar ham dalshi bo'ladi degan. Ha, kelishyapti, xudo xolasa katta-katta ishlar boshlayapti. Tushunarli. Hurmatli obunachilar, mana ko'rib turibsizlar. Nima deydi, ish bilan ish farqi bo'ladi. Mana ustakalarimiz ishlarini ko'rib tursa, o'sha 5-6 oydan beri bemalol turibdi ekan, mana ko'rib turibsizlar. Juda ham chiroyli chiqibdi. Ustaka, buni haligi nima deydi, kraska qilish shart emas ekan, o'zi ishlaydi o'zini nimasi bilan, zavodskoy kraskasi bilan. Kraska qilish shart emas, o'zi xudo xolasa cho'tki yaxshi. Ha, ha. Garantiya hamma yo'g'imiz bor ekan. Bunaqasi necha dedik? 21 metr. 21 metr bez ustun. Ha, bez ustun. Bez ustun turibdi. Necha metrgacha tayyorlab beramiz uni bez ustun? Bez ustunga 25 metrgacha tayyorlab beraveramiz. 25 metrgacha tayyorlab sinovdan o'tkazgansan? Ha, sinovdan o'tkazib ham beraveramiz. O'tkazgan, tushunarli. Hurmatli obunachi, bu 200 ming so'mdan to'g'ri kelgan sabab mana bu ustunlarni ham, mana shu xorilarini ham ustakalarimiz o'zlari o'zimizdan qilgan. Yana bitta, hozir narxlarimiz unaqa emas. Hozir 170 mingdan 250 minggacha mana shu turgan holat 250 mingdan hozirgi narximizga to'g'ri keladi. Materiallar chunki oshib ketdi-da aka. Ha, значит, mana yangi obyektda o'tdi. Yangi obyektimiz 250 mingdan to'g'ri keldi aka. Ha, значит, materialni oshganini hisobiga material bir kvadratini 250 ming so'mga tayyorlayapsizlar. Bir kvadratini. 170 ming so'mlik qanaqa deysa, biz devor ustiga tayyor qilib beramiz. Devorlar ko'tarilgan bo'lsa, devor ustiga filmalar terib, chiroyli qilib o'rnatib prof nastillarni olib kelib bersa, qotirib berib chiqib ketamiz. Ha, ekran buni chekkada devori bo'lishi kerak. Ha, devori bo'lishi kerak, chekkada. Endi misol konvert qilib yopiladigan bo'lsa, to'ri burchakda devor bo'lishi kerak. Ha, ha, ha. Chiroyli qilib yopib beramiz. Tushunarli. Sizlar bu firmani o'zini to'qib, shpirni qo'yib bersa, 170 ming so'mdan bo'ladi. Ha, 170 ming so'mdan bo'ladi. Firmani to'qib, rekalarni qotirib, shpirni prof nastil olib kelib bersa, prof nastil, shpir desa, shpirni qotirib berish xizmati 170 ming so'mdan. Devor ustiga. Ha, ha. Ustaga bunimiz ham o'sha eniga necha 20 metr bo'layaptimi? Buni ham eni 21 metr. Ha, 21 metr. Ha, ha. Uzunligi 16 metr, balandligi 10 metr balandlikda bo'layapti. Ha, bu 10 metr, narigicha 8 metr shekilda. Ha, narigi 8 metr balandlikda bo'lgan. 8 metr. Bunisi o'sha 10 metr balandlikda.
Qanchadan dedi kvadratini? Bu 250 ming so'mdan dagovor qildik. Prognozni xotira berish xizmati ichida. Ha, ha, qanchaga bitayapti endi? Bitta hisoblab olasiz. Kvadratimiz aka 340 kvadrat chiqyapti. 84 millionga bitayapti aka. Buzdan yamiz, ha. 250 ming so'mdan ko'paytirsak shunaqa qilib chiqadi. Prognozni olib beradi. Prognozni xotira berish xizmati ichida. Ichida. Ha, ha. 84 millionga. Xo'sh. Qancha 80 necha million dedik? 84 million. 84 million so'mga mana shu keyingi obyekt tayyor bo'ladi ekan. Qadrli olmasa shunaqangi xizmatlar kerak bo'lsa qayergacha endi usta aka? Biz O'zbekiston bo'ylab xizmat qilamiz aka. O'zbekiston bo'ylab, ha? Faqat endi navestlardan to'xtalib qolmaymiz. Katta-katta to'yxonalarni ustini yopamiz, ministerlar ustini yopib beramiz, sog'liq qilib aka. O'zbekiston bo'ylab xizmat qilamiz. Endi o'zimizni vodiyda, o'zi asl vodiylimiz. Endi hozir aslan ishlarimiz Toshkentga ketyapti. Vodiyda aka bizda qulayliklarimiz bor. O'zimiz sexlarda tayyorlab olib borib o'rnatib beramizda. Firmani yasab, sexda hali uy endi sharoiti bo'lmasa o'zimiz izdaniyasida oziq-ovqatni, bu narsani sharoiti bo'lmasa to'klar. O'zimiz sexda olib borib o'rnatib, chiroyli qilib, qurib yasab beramiz. Xudo xolsa ishlarga garantiyalar bor. Xudo xolsa gana garantiyasi bor. Ko'ngillarni to'qulish olsin. Garantiya oldik. Ustaga savol tug'iladi-da, masalan, sharoit qanday bo'lish kerak masalan sizlarda? Sharoit endi bizda bunday kelishib olsak, xudo xolsa bitta obyektni bizga asha obyektni o'zida tayyorlaydigan bo'lsak, oziq-ovqat, yotgan joy, elektr tok bilan ta'minlaydi. Aha. Bo'lmasa bo'ldi, shu kelishgan summamizni beradi. Shu oldindan misol zakirat hisobiga misol 3-4 so'm pul bersa, material ustida hamma yo'q bilan borganimizdan keyin 70% pul olamiz biz. 70%. Shunaqa qilib kelishamiz. Ha, tushunamiz. Ustakalaringiz boshlayaptikana bu tomon kashaklarni. Ha, ustakalar ham ishlayapti mana. Qolmasda ko'rsatsak, keyin xizmatlar masalan qo'shni Qirg'iziston, Tojikistondan ham kuzatishadi bizni, Qozog'istondan kuzatishadi. U yerlarga ham boraveradimi? Ha, xudo xolasa u yerlarga ham shu materialni olib o'tish sharoitini qilsa yo'q, sog'liq qilib beraveramiz u yerlarga ham olib o'tib. Ha, ha. Tushunarli. Besh yil oldin shu yerda masalan qurgansizlar, topshirgansizlar, mana xudo xolasa bu sex ham ishga tushibdi. Ha, xudo xolasa mana sexlarimiz ishga tushib yaxshi chiroyli qilib bo'ldi. Hurmatli odamlar, mana qo'ldan kelgancha yoritib berdi. Shunaqangi xizmatlar kerak bo'ladigan bo'lsa aloqaga chiqib olsa, ustakalarimizni telefon raqamlarini qoldirib qo'yamiz. Qanaqadir savollaring bo'lsa ana shu ustakamizni nomerlarini qo'yib qo'yamiz. 24 soat onlayn ekan, har qanday savolga javob berishaveradi ekan. O'rnatish jarayonlari. E'tiborlaringiz uchun kattakon rahmat. Bitta like bosib qo'yasizlar kanalimizni rivoji uchun.